bilmaganlar bu diyorni bilib qo'ysin. Bu sagaga chorig'ini ilib qo'ysin. Bilmaganlar bu diyorni bilib qo'ysin. Bu sagaga chorig'ini ilib qo'ysin. Vatan desa ming bor qulluq qilib qo'ysin. Vatan desa ming bor qulluq qilib qo'ysin. Kelajakka ildam qadam tashlanadi. Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi. Kelajakka ildam qadam tashlanadi. Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi. Avvalambor assalomu alaykum. Go'zal va navqiron hamisha zabardast, yer yuzining sayqali bo'lgan Samarqand azimning aziz insonlari. Assalomu alaykum. San'atni sevar, san'atkorni sevar. Haqiqiy san'at qo'shiq ixlosmandlari barchangizni muhtasham zalimiz Hamid Olimjon nomidagi Samarqand viloyat musiqali drama teatrida xush ko'rdik qadamlaringizga hasanot. Aziz muxlislar, qadrli mehmonlar, bugun tarixiy, unutilmas kun. O'zbek san'atining folklor janrida o'z dastxatini qo'yib ulgurgan asl san'atkor, jonli ijro sohiblari Xushovoz xonanda San'at Jalilov hamda Sanjar Abduvohidovlarning ilk hamkorlikdagi konsertlari. Barchangizga xush kelibsiz deymiz. Azizlar, bir narsani ta'kidlab o'tamiz. Bugun mana shu sahna ortida sizdan-da ko'ra ko'proq hayajonda sizlar bilan qo'shiqlari orqali suhbat qilishni niyat qilib turgan, sizlar bilan qo'shiqlarni baham ko'rish ilinjida turgan xushovoz san'atkorlarimiz San'at Jalilov hamda Sanjar Abduvohidovlarga bugun faqat va faqat qarsaklar bilan dalda beramiz, ko'mak beramiz. Olislardan bong urar azal, ellar dilidagi dostonlar, yurak tuyg'u betakror go'zal, ellar dilida qo'shiqlar qolar. Kutib oling sahnada xushovoz xonandalar San'at Jalilov hamda Sanjar Abduvohidov. Marhamat. Bu ko'hna dunyoda kishi aqlini lol etguvchi kashfiyotlar, nozik ko'ngillarga haq yo'lni ko'rsatguvchi ajab kalom sohiblari boringki, olamda neki insoniy ezgulik bor, barchasining boshida ustozlar deb atalguvchi zotlar turibdi. Hozir siz tinglaydigan ovoz sohiblari ham ana shu ustozlar etagini tutgan, ular ostonasidan fayz topgan navqiron avlod vakillaridir. Ezgu va pok niyatlar bu yosh hofizlarga yo'ldosh bo'lsin. Oh.
عجب تناز، عجب دلبر، عجب زیبا، عجب رنا. عجب شوخی دل آرام، عجب آیوزلی گل آرام. کرشمه ایچ رجال آفه چمن سر و کبه وای لب لال شکر لذت آیز لطن گویا یارم آنه ایدا یاره رنگ برر یاقوت یخم، رنگ برر یاقوت یخم، اون لب خندانین سنی تم برر شکر یخم، اون لب خندانین سنی تم برر شکر یخم، اون لب خندانین سنی یک درور هورو ملک دل، یک درور هورو ملک دل، سین کبی بی بوق تدو قامت چشم فتال این سنی کل بوین دن ار بلای سین شم و من فروانم کل بوین دن ار بلای سین شم و من فروانم ایرم آو یک کاسه گناو بیرگین خانم ای خانم دردم گه دوا بیرگین خانم ای خانم کسا گلاو برگین خانم ای خانم دردم یه دوا برگین خانم ای خانم بونچه سارم نالان ای دزن ای خانم بونچه سارم نالان ای دزن ای خانم بس میگه جوا برگین خانم ای خانم بس میگه جوا برگین خانم ای خانم من کسم اگر لبلر خندانوسم من کسم اگر لبلر خندانوسم من تو اصل و نبا تو ارزانوسم کسا گلاو برگین خانم ای خانم دردم دوا برگین خانم ای خانم کسا گلاو برگین خانم ای خانم دردم دوا برگین خانم ای خانم باغچان باغچه ی خوشبوی من دختر شیرین خوشروی من باغچان باغچه ی خوشبوی من دختر شیرین خوشروی من سفید سفید رویت زیبای تو چون باقچه ای خوشبوی من یه مسکونه دوستانی تابانی تو درکی شیرینی خوشروی من سجده کنم خواب قدمای تو چون باقچه ای خوشبوی من یه شانه زنم موی های سیاهی تو درکی شیرینی خوشروی من باقچان باقچه ای خوشبوی من درکی شیرینی خوشروی من باقچان باقچه ای خوشبوی من تو در کجایی تو از من خبر نداری جانم جانم و جانم این رو
Rahmat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum do'ston, padaron, modaron, xohar dodaron, ustozonu muhtaram, xushomad eton. Guzashtagi idi Ramazon kadi hamma otona tabrik mukunim. Ulim sog'u salomat bo'lishdan. Mana imriz mo'n to addas omadagacha bo hamrohi ukay nag'zam Sanjarjon. Ya'ni jivoy mugun jonli ijro zinda baray shumon mon harakat kadem to addas omadagacha mo'n xizmat kadem tem. Navodo kamchilikash bo'shat mebaxshiton. Be'ay parvardigor mugun ku mebaxshiton aka kamchilikash bo'shat. Rahmat amoton ba. Sog' bo'lishdan salomat bo'lishdan. Sanjarjon Abduvoydov. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, aziz otaxonlar, aziz onajonlar, opa singillar, aka ukalar, yori birodarlar, aziz ustozlarim, barcha-barchalaringiz xush kelibsizlar deymiz. Mana bugun mana shu ulkan koshonada yana bir bora mana shu sizlar bilan diydorlashib o'tirganimizdan juda ham biz xursand, biz ming bora shukr deymiz. Biz bugun juda ham hayajonda. Hayajonning sababi bugungi konsertimiz faqat jonli ijroda bo'ladi. O'sha uchun qo'llab-quvvatlaysizlar. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, ustozlarimizdan uzr so'raymiz. Xush kelibsizlar deymiz. Barchalaringiz xush kelibsizlar. San'at akam bilan birgalikda bugun xudo xolasa sizlarni ko'ngillaringizni cho'g' etamiz. Qo'ldan kelgancha bugun harakat qilamiz sizlarni ko'ngillaringizni topishga. Rahmat, qo'llab-quvvatlaysizlar. Sog' bo'linglar. Konsertimiz davom etadi. Hozir esa davraga xushovoz xonanda Sanajon Jalilovni taklif etamiz. Yondursam rohat ekan sevgi ham
بخت کن یاندر سهم راحت کن دلدگی عشق حسنه بهار تب خوی دین خیام دلدگی عشق حسنه بهار تب خوی دین خیام سوگی خمر گل کن گل سنش کن گل نام مکنه من خدا خواهد سنجر جان عبدوائی دف آشق بودم تنمه بردم جمالینگه Hayalimda tunu kun sen hayalimda Aşık buldum tinmay birdem cemalinga Hayalimda tunu kun sen hayalimda Yüreğimin yarmı buldu ahır sende Yüreğimin yarmı buldu ahır sende Sevip kaldım canım benim haydasan Kaçan beni yarım bulup haydasan Sevip aldım canım benim haydasan ey. Kaçan beni yarım bulup haydasan Haydan seni kırdım tinçim yokaldı Hicran degen bela yürekde kaldı Haydan seni kırdım tinçim yokaldı Hicran degen bela yürekde kaldı Keçelere kalbim nevaget oldu Keçelere kalbim nevaget oldu Sevip kaldım canım benim haydasan Kaçan beni yarım bulup haydasan Sevip kaldım canım benim haydasan ey. Kaçan beni yarım bulup haydasan
dardu g'amlar ortaq qoldi ko'rgin endi yura bermay mening ko'nglim bilgin endi dardu g'amlar ortaq qoldi ko'rgin endi yura bermay mening ko'nglim bilgin endi bir umrlik yorim bo'lib kelgin endi bir umrlik yorim bo'lib kelgin endi sevib qoldim jonim manim qaydasan qachon mening yorim bo'lib qaydasan sevib qoldim jonim manim qaydasan ey qachon mening yorim bo'lib qaydasan ey qachon mening yorim bo'lib qaytasan ey qachon mening yorim bo'lib qaytasan rahmat rahmat sog' bo'linglar rahmat Rahmat. Qarsakoton kadi Sanjarjon Abduvohidov. Hayjon azizam, azizam.
زیبا گله ای گزلر شلا گله ای قامت زیبا گله ای گزلر شلا گله ای لا برو برنا گله سوزلر علا گله ای لا برو برنا گله سوزلر علا گله ای سیر و تماشا سیر و تماشا سنمر سر برسن سیر گل رنا عزیزم Kattakon rahmat. Davom ettiramiz. Shoq-shoq qo'shiqlarimiz bilan davom ettiramiz. Davraga yana bir bora San'at aka Jalilovni taklif etamiz. Marhamat. Thank you.
yalo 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 bidani mane ya bugul kuyla kalomi galati oldingu joni dilim kuyla salomi galati suzi pay kuz yoshdan u brigila yul supray semi soli gunchasan misli gulomi galati turfa shuxi ki buva durdani xomash galati donamoson na buva durdani xomash galati گرفته جان دلم زلف زبانش غلطی تا نماشم نبود بودم میخوام بش غلطی یلو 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 سمندر جور جان در دیندن بودم قلندر یلو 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 سمندر جور جان در دیندن بودم قلندر رحمت رحمت همه تون با همه تون با رحمت من استازای دیسم یک قطار با رحمت استازا برای استازام و قرسک شود شخص هم برای بختیاره که نرزی کلوف استازم استاز عزیزم رحمت همه تون با همدگا تون با رحمت Bir söz demay kulib tursan Körgim kelar körgan sayin Yuragimni yulib ketsan Seni qanday sog'inmay Bir söz demay kulib tursan Körgim kelar körgan sayin Yuragimni yulib ketsan Seni qanday sog'in Egalladin hatto tushim Seni qanday sog'inmayin Egalladin hatto tushim
seni qanday sog'inmayin. Orasingdan dil umid va tongni kutgan yaproqdayin. Orasingdan dil umid va tongni kutgan yaproqdayin. Shunday ekan aytgine yor, seni qanday sog'inmayin. Rahmat. Seni qanday sog'inmayin. Dudog'ingdan bolni totsam, mast aylading og'udayin. Sochlaringni bandi bo'lsam, seni qanday sog'inmayin. Bir so'z demay kulib tursang, ko'rgim kelar ko'rgan sayin. Yuragimni yulib ketsang, seni qanday sog'inmayin. Seni qanday sog'inmayin. Seni qanday. Azizlarim, bu o'zi qalbdan chiqqan qo'shiq edi. Jamshidjon Soliyev bilan birgalikda konsertni nimasi o'zi chiroyli bo'lar ekanki, shu odam konsert bersa yana ham konsert bergani kelaverar ekanda. Muxlislarni sog'ingan holda shu qo'shiqni bizlar yaratdik. Sog' bo'lasizlar, rahmat. Borlaringga shukur, ming bora shukur, rahmat. Sabram sarom
بیا عزیزم، بیا صبرم سر آمد، دیدنی من بیا مهدو در آمد، بیا عزیزم بیا صبرم سر آمد، دیدنی من بیا مهدو در آمد، بیا عزیزم بیا صبرم سر آمد. میدونی قلبم طاقت نداره، جوزی نهی من دل بیقراره، زنجیری با تو زیبا دیوانه ای من، چشمی بیزارم بیا بیخانه ای من. چشمی تو اگر کجا اگر کی دارم، میدونی قلبم آریس نداره، تو سینه من دل بیقراره، زنجیری با تو زیبا دیوانه ای من، چشم انتظاره بیا بخانه ای من، دیدنی من بیا مهتاب در آمد، عزیز خانم‌لر و جناب‌لر، یوقورده تاکید بودگانمیزدی سنتکارلارمیزگه اتالگان گوللر بولسه بیمالال قبول قلوب آلامیز، گولسیز کلگنلر قرشی بیلن آلقیشلر تورسیز. رحمت رحمت رحمت. ایلیمیز اردوغدگی سنتکارلر سنت جلیلوف همده سنجربیک عبدواحیدوف گوللر بولسه قبول قلامیز، التماس قلامیز صحنه دیگه چیقیش بولمای منه شو پسن اوزاتسایلر آلیشادی سنتکارلارمیز. رحمت آلقشلر بلن، آلقشلر خرشیل بلن. رحمت سلام باشد. حاجی بای رحمت خوهرم خوهرم آقا جانم، رحمت، آقا جان رحمت، رحمت جی، رحمت، رحمت. استادمون نازگول کریموویچ.
rahmat. Aziz xonimlar va janoblar, hali konsertimiz davomida yana gul berish sahifalari bo'ladi. Hammasini birdan berib qo'yavermanglar. Shunday, hali konsertimiz davom etadi. Hali davom etadi konsertimiz. Qabul qilib olasizlar. Rahmat, salomat bo'linglar. Erkin aka, rahmat. Rahmat Erkin. Rahmat hamdam. Moshin bozordan. Rahmat. Rahmat. Holi davom mukunat qarsedim, davom nashas. Rahmat ikalon, rahmat ikalon. Rahmat ammo nomma. Qarsa ko'ki, qarsa qarsa. Rahmat. Rahmat, rahmat. Boshlovchimiz Oybekjon. Rahmat, salomat bo'lasizlar. Rahmat. Aziz xonimlar va janoblar, konsertimiz davom etadi. Mana ko'rinib turganiday, konsert juda ham zo'r bo'lyapti, hammaga birday yoqyapti. Mana pastdagilar ayniqsa maza qilyapti. Yoqyaptimi konsert? Pastdagilar bir qarsak bilan ha. Rahmat, salomat bo'linglar. Endi balkondagilarga 2 marta yoqyapti, chunki ular balkonda o'tirish. Ha, bormisizlar? Rahmat. Sog' bo'linglar. Tepadan yaxshi ko'rinyaptimi? Endi bugun ko'radigan emas, eshitadigan, baho beradigan. Bugun qalb bilan eshitadigan, qalb bilan baho beradigan elimiz ardog'idagi ajoyib san'atkorlarni shirali ovozlardan bahramand bo'lasiz. Aziz xonimlar va janoblar, bugungi konsertimizni mehmonlarini men tanishtirmoqchiman. To'g'ridan-to'g'ri tanishtirsam ham bo'ladi, lekin bu mehmon san'atkorlar shunday bir tanishtiringki, qani bizni xalq biladimi, yo'qmi deyishdi. Men ularni tanishtirishni quyidagi misralar bilan boshlamoqchiman. Keling do'stlar, dam oling bir zum, hayotingiz kulguga to'lsin. Yuzingizdan o'chmas tabassum, hayotingiz sevgiga to'lsin. Xandon otib davomi. Xandon otib qahqaha bor bo'linglar. Sizlar uchun San'at Jalilov hamda Sanjar Abduvohidovni hurmat qilib, e'zoz qilib kelgan aziz san'atkorlarimiz qahqaha guruhini chiroyli qarshilar bilan davramizga taklif etamiz. Marhamat. Rahmat, rahmat, rahmat. Hoja akalarga qarshi chop qo'ysizlar. Assalomu alaykum Samarqand. Gapnes. Gap hashnes deydi. Gap hashnes. Gap hashnes degani gap yo'q sizlarga degani. Nima? Jonam bazan bobo. Dilam bazan bobo. Ustoga qarang, ustoga. Rahmat. Ustoga qarang, ustoga. Sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Qarsay cholib kutib oldinglar, rahmat sizlarga. Qarz, qarz, qarz. Hey, hey, hey. Hey bola. Rahmat. Uyat bo'ladi. Sen meni ko'p joyda uyaltiryapsan. Nega? Muxlislardan qarsak so'rab sen meni uyaltiryapsan. Yel nafsing inangni nafsiga o'xshamay keti. Qarsak kerakmi senga? Mana Samarqandcha senga qarsak. Qancha kerak qarsak? Men qarsak chalinglar demayapman. Nima deyapsan, bax xudo, nima deyapsan bu yoqqa chiqqoli? Qars, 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 menga qarsak deyapsan. Boshqa hech narsa emas boshqa. Voy dada, siz qayerda turganingizni bilasizmi? O'zing bilasanmi qayerda turganingni? Men Samarqand Xomit Olimjon drama musiqa teatrini muxlislar oldida turman mana.
sanajon bilan zalda kimlar o'tirganini bilasizmi? Yaxshilab qarang. Muxlislar o'tiribdi, qo'shiqchilarni muxlislar. Qarang, samarqandliklarni. Ha. Uni opa-singillarni qarang, bular bittadan urursa o'ylamiz hozir. Bilaman. Bittadan tupursa cho'yib ketamiz biz ham. Bilaman. Akalarni qarang, uni Bahodir akam qarang, Bahodir tambir mana. Boshdagi qalpoq tushib ketsa pul berib oldiradi, bilasizmi ular? Bahodir akam boshda do'pin bir tushirib ko'rsammikan, ha? Men bularga qarz aytchalinglar demayapman. Nima deyapsan bo'lmasan? Men qarz, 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 qarz beringlar deyapman. Samarqand eng boy joy deb eshitganmiz. Boy. Hamma joy boy. Lekin sizlarga tekin maslahatim, birontaga qarz bera ko'rmang. Birontaga qarz bera ko'rmang. Birontadan qarz olsangiz, ong. Lekin qarz bermang. Qarz bersangiz, hojona, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'tgan ayyomlar muborak bo'lsin. Hoji bo'y yaxshilami? Kelinlar, hammasi ullar, nevaralar, Diyorjon shogirdimizni buvlari. Buvlar, qarsaylar bo'lsin. Avaz oxinda shogirdi Diyorbek jiyanimizni buvlari. O'tirib oling hojona. O'qigan ro'zalaringiz, tutgan ro'zalaringizni, namozlarni Xudoyimiz o'zi qabul qilib, kelasi yil ro'za Ramazon oylariga hammamiz sog'-salomat ko'rishlikka Xudoyim o'zi muyassar qilsin. Qarz bermang. Qarz bersangiz boraverasiz, kelaverasiz, boraverasiz, kelaverasiz, cho'ntakdagi ham yo'l kiriga ketadi, boyagini ham ololmaysiz. To'g'ri. Qarzdan gaplashma, bir salom alik qo'laylik. Ha, salom alik qilmadingmi? Qilmadik-ku salom alik. Men boshlay. Boshlay, ya. Kamerachi, meni oling faqat. Assalomu alaykum. Mana shu zalimizga yig'ilgan 750 ta faqat meni ko'rgani kelgan muxlislar. Assalomu alaykum. Rahmat. Bo'ldi. Qoch. Video chiqdi. Meni mana shu belimdan tepasini olgin-da. Gap bor. Assalomu alaykum. Bugun mana shu tomosha zaliga kela olmasdan meni mana shu oynay jahon orqali tomosha qilayotgan 32 million mening sodiq muxlislarim. Assalomu alaykum. Umuman qaman senga. Kamerachi, meni faqat kallamdan yuqorisini olinglar. Yer yuzida 65 millionta o'zbekistonliklar bor ekan. Qo'shni davlatlarimiz ham 15%ini shu o'zbeklar, o'zbekistonliklar tashkil qilar ekan. Xullas kalam, assalomu alaykum. Meni mana shu oynay jahon orqali tomosha qilayotgan 65 million o'zbekistonliklar. Endi qomadi. Endi tugadi. Bor, bor, bor. Video chiqdi. Bilasanmi qayerim bilan olasan endi? Mana shu ikkita ko'zimni olganda, ikkita ko'zimni. Ikkita ko'zimni. Assalomu alaykum yer shari. Keyin ina planetalar. Endi qolmadi. Agar e'tibor qilib qarab turgan bo'lsanglar, bizni pahana mancha yosharib ketgan, ha? Ha? Inangni yeriga rahmat. Ko'z tegmasin deylar, tufu tufu deb qo'ying. Inangni oldi deyin maqta. Hojona, tufu tufu deb qo'ying, tufu tufu kesar ekan. Hojona, qarri onaxonlar tufu tufu qilsa ko'zni kesadi, iltimos tufu tufu qilib qo'ying. Menga emas, bu yoqqa tupuring faqat. Hojona, shunga bostiravering, menga sachraganim yetadi, shunga bostiring. Sachrasa bo'ldi menga bo'lar. Bir odam ertalab uyidan chiqsa 100 dollar pul topyapti. Voh, shundan gapiring. Ey xudojon, 100 dollar qarzim bor edi, qarzdan qutuladigan bo'ldim-a. Ko'z tegmasin, tufu tufu. Desa 100-200 bo'lib qopti. Ana. Ya 100 ni qarzga bersak 100 foydaga qolar ekan, ko'z tegmasin, tufu tufu. Desa 200 ni 400 bo'lib qopti. Ya boyib ketaman shekilli deb 400 ni qo'yib olib, tufu tufu. Tufu tufu. Desa xotinlar, ey dadasi, turing ya, mana yostiqda ham shunday hul qilib tashladingiz degan ekan. Ko'z tegmasin, tufu tufu. Ko'z tegmasin. Necha yosh berasizlar? Xijolat bo'lmasin, aytaveringlar, necha yosh? Ha? 115 deb kim aytdi? Yo, 115 yo'q, 25 deyapti. Rahmat. Kecha joyga bitta joyga kazetga borsam 30 dedi. Bugun 25. Ertaga 20, undan keyin 15.
Shu kechda yo'lib ketadi yo dadamiz. Qaytadan tug'ilib kelaversam a? Mayli, biz erkaklarga katta yosh berganni yaxshi ko'ramiz. Nimaga? Chunki salobatli ko'rinishi xolasa kerak-da. Bu temada meni opa-singillarim buni teskarisi. Agar yonlariga borib olib, yoshingiz nechida desangiz, necha yoshga o'xshayman deydi. O'zi bilasiz 40 lar atrofida aylanib yurganligini. Lekin xafa qilib qo'ymaydi, 30 ham demasdan 29 u 128 oy. Desangiz, voy hamma shunaqa deydi. Xursand bo'lib ketadi bular. Opa-singillar yoshi bilan qiziqib qolibsizmi? So'rasang shunaqa deydi demoqchi. Enamga bitta telefon qiladi enamga. Telefonni ber. Urguldim enangdan, sendan ham. Telefonni ber. Senga telefon bergan men ahmoq ekanman. Bo'pti, qo'rqmang, aytmayman. E, men xudodan qo'rqaman, enangdan qo'rqmayman. Menga mana bu telefonni berdingiz, lekin birikda nomerlar qolib ketdi, tushib turaversinmi? Yo, o'chirib tashlayman. Nimaga o'chirasan? Mendan so'ra. Kerakmas desam, udalit. Buni balgarka degani kim? Balgarka. Teginmi unga? Nega? Enang-ku. Keyin ikkovimiz ham o'chiradi. Enamni ego o'dirdingiz-ku? Ha, otamni davrida ego edi. Hozir enangga zamonaviy ism qo'yganman, balgarka deb. Bechara bir oydan beri xursand. Hojona gapni ham balgarka o'shab kesib-kesib gapiradi. Teginmi? Mana Ziyodilla degani kim? Mani bunaqa tanishim yo'q. Ziyodilla? De? Ziyodilla. Men ham tanimadim, ter gaplashamiz. Men gudok ketdi gaplashamiz. Kerak bo'lsa olib qolamiz. Alo. Va alaykum assalom. Ye ha Ziyodaxon. Bo'ldi, keyin o'zim telefon qo'yaraman sizga. Ziyodaxon deng. Keyin kattaklarga ko'chirib oldim, ha? Oilaviy. Dada. Ha? Bir to'yda davrani o'rtasida bir opa maza qilib raqsga tushyotsa, ro'parasiga bir yosh kattaroq opa kelib, yengini shimarib raqsga tushadigan opani haqoratlab ketibdi. Ha, og'zingdan qoling kesin, jilpinglamay o'lasan, narimon. Bizalik raqsga tushadigan opa, kayfiz bormi? Men narimon emasman debdi. Hay yergina yutkir, ko'zlaring o'yilib tushsin narimonni. Desa, opa, tochlik kayfiz bor shekilli. Men narimon emasman, men naziraman, nazira. Desa, voy, sen nazira bo'lishing mumkin. Lekin meni erimni telefondasan, narimonsan sen. Debdi. Nima demoqchisan bu gaping bilan? Bu gap bilan sen meni yomonga chiqarmoqchimisan? Ey bola, otang otgan o'qdursan, komandi yomonlama. Tavba qildim, sen men bilan bunaqa gaplashish o'rniga ko'proq kitob o'qigin. Kecha o'rtoqlaring bilan telefonda gaplashyapsan, g'alati-g'alati so'zlar bilan gaplashyapsan. Qanaqa so'zlar? Qanaqa so'zlar? Kompot bo'lib qoldim deysanmi? Bort berverdim deysanmi? Ha? Nima degan ularing? Kompot bo'lib qoldim deganimi? Ha. Bitta qizni yaxshi ko'rib qoldim, shu qizsiz yasholmayman degani kompot bo'lib qoldim degani. Bir yoqmaganroq bo'lsa damini berverdim, bort berverdim deb. Zamonaviy gaplashish usuli bu. A, bir joyda asalni qopqog'i ekan deding. Ha. Nima u asalni qopqog'i? Asalni qopqog'i? Ha. Qaddi qomati kelishgan, chiroyli. Voh, Dilnoza Kubayeva bor-u. Ha. Asalni qopqog'i. Yo'g'e, Dilnoza Kubayeva asalni qopqog'imi? A, enang bilan Klara Jalilova qozonni qopqog'i ekan-da bo'lmasa? Ye. Kerak bo'lsa, ular ham o'zining zamonida asalni qopqog'i bo'lgan. Hozir ham men uchun Nayzangul asalni qopqog'i. Ozgina g'ijim bo'lgan, pachaq bo'lgan joylarni hisoblamaganda. Uni ham o'zimiz g'ijim qilganmiz. Qattiq gapirganmiz, xafa qilganmiz. Yig'ishlar bunaqa gaplashdi. Savodsizlikka yo'l qo'ymaysiz, o'g'lim. Siz meni shuncha odamlar oldida savodsizsan demoqchimisiz? Savodsizlik bu. Savodimni sinab ko'ring. Ya savodingni sinayman, mana yosh bolalar bo'ldi emas, uyatda qolasan endi. Endi sinab ko'ring. Bo'pti, bolalar eshitinglar, sizlar ham tayyor turinglar. Bu aytilmasa javobini sizlar aytasizlar. Senga savol. Qani sen menga ayt, Ludovik 11 ning otasi kim bo'lgan? Bolalar jim. Ludovik 11 ning otasi kim bo'lgan? Ludovik 11 ning otasi Ludovik 10 bo'lgan. To'g'ri? A Genrix 6 ning otasi kim bo'lgan? Genrix 6 Genrix 5 bo'lgan. A Friedrich 1 ning otasi kim bo'lgan?
O 47 bo'lgan, uning otasi bo'lmagan. Mana bitta savol bersam maylimi? Ber, ber. Kiradigan eshigi bitta, chiqadigan eshigi ikkita, nima? Nima? Bitta eshikdan kirib, ikkita eshikdan chiqadi, nima? Bog'cha bolalar savol nima qaydim bilaman uni? Topa olmadim, shim bu, shim. Ne kiyaz ikkita yo'q chiqadi. Topa olmadim. Ha, bo'lmasa senga ham bitta savol bor. Ha. Kirish eshigi bitta, chiqishi uchta. Nima ekan? Zamonga buzilgan shim. Bekorlarda aytibsan, ustingdagi mana kofting, kirishi bitta, chiqishi uchta, ikkita qo'ling bitta bo'yining o'rtada kallang chiqib kelyapti. Ey, isi yo'q. Yana bitta savol bersam mayli. Mayli. Necha yoshda uylangansiz? Menmi? Da, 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 da. 19 yoshimda uylanganman. Ha, 19 yoshimda. 19 yoshingizda? Ha. Namuncha erta uylangansiz. Kim sizni majbur qilgan? Jo yosh uylanishga. O'chir ovozingni, sen majbur qilgansan. Sen. Qiziqqanmi shu bola, shu bolani tezroq ko'ray, qanaqa bola ekan shu bola deb. To'yni ham tezlatganmizda. Mana shunaqa bolaligini o'sha payta bilib qolmaymanmi, o'zim bilib keyin nima qilishdi. O'zlari 19 da uylanib olib, mana 35 gacha surib yuribsiz, ha? Yana 2 yil o'tishini kutyapman, keyin o'tib ketasan shunday. Mana qo'shnimizning qizi bo'yiga chiroyli o'qib shuni olib bering. Qaysini aytasan, mana kirurishdagimi? Yesing bormi seni? Nega? Aqling joyidami? U seni singling bo'ladi, yaramas. Ye, tovba. Bo'lmasa bu qo'shnimizning qizini olib bering. U ham nima deyapman men senga? Singling bo'ladi u ham seni. Ye? Yaxshi qiz mahalladan chiqmaydi. Mana to'g'rimizda qo'shnimiz qizi ham nima deyapman men senga? Mana bu qo'shni ham, mana bu qo'shni ham to'g'ri edi. U qiz ham seni singling bo'ladi, mumkin emas. Aka singil bir-biriga uylanmaydi. Shu gapingizni enamga aytdim. Mana uni aytsam singling deyapti, buni aytsam singling deyapti, buni aytsam mumkin emas singling deyapti dada. To'g'ri. Desam enamga, enam aytdiki, dadang bekorlarni aytibdi. Uylanaver, san ham dadangni o'g'li emassan dedi. Nima dedi? Prikol qil, prikol qil dadangga dedilar. Shunga prikol qilyapti. Ye, amakini qiziga ham uylanadimi? Begonaga uylansa qarindosh ko'payadi. Nima qiladi amakini qiziga yopishib? Amakilaringni atrofingdagi. Albatta hazillashdim. Enamni esiga solsam, doim dadamni kayfiyati buziladi. Somasi enangni esimga. O'zi ayollarni o'zi qarib hammas bir xil ekan. Mana kecha yonginamiz ochilgan supermarket magazinga chiqdim, opa. Bir ayol eri bilan savdo qilib yuribdi. Erini qo'lida aravacha, xotini olib kelib narsalarni joylayapti, kiyim kechak, oziq ovqat, aravacha tog'dek bo'lib ketdi. Erini jahli chiqayotganini va ko'zini razmeri kattalashayotganini sezib qoldim. Qani bu nima bilan tugar ekan deb kassagacha kuzatib keldim. Hisob kitob boshlandi, chiq chiq chiq, chek chiqyapti qog'oz, chiq chiq chiq. Hisob kitob oxiriga yetadiganda xotinlari, voy dadasi kallam qursin. Tualetni bo'lmagan olmabmiz-ku dedi. Eri mana shu joyda portladi. Ey xotin dedi. Mana olgan narsalaringni cheki 70 metr bo'ldi. Sanga 2 oyga yetadi shu dedi. Yomon qulligini. Meni opa singillarim bor bo'lsin. Endi katta ko'p pachka-pachka bo'lmasa ham bitta bo'lsa ham pachkasi bilan tursa ko'zini oldida ko'ngli xotirjam o'tiradi-da. Lekin oilam, ro'zg'orim, bola-chaqam, mana shu erim deb yashaydigani sabrlisi ham, shukurlisi ham bizda opa singillarimiz. Bunaqasini boshqa joydan izlasang topolmaysan, izlash ham shart emas. Baxtimizga sizlar sog' bo'linglar opa singillar. Rahmat sizlarga. Bir hazil kelib qoldi hojona, ko'ngilga olish yo'q. Oilada suhbat o'p qopti. Xotini eriga qarab aytdiki, dadasi oilada men zo'rman, men zo'rman deysiz. Lekin bir muchal orqali ham bir gaplashib ko'raylikchi. Ha bo'pti, gapir xotin. Desa xotin aytibdi, mana sizni muchalingiz qo'y. Qizimizniki quyon, o'g'limizniki tovuq. Lekin men yo'lbarsman debdi. Demak, men zo'r ekanman oilada. Bitta hamla qilsam, uchalangni ham yib qo'yaman. Desa yeri aytdi, haqiqatan ham xotin men shuni o'ylamayapman. Haqiqatan meni muchalim qo'y, halol muchal.
qizimiz quyon, u ham halol. O'g'limiz tovuq, bu ham halol. Ye, xotin, oilamizga bitta xoramiz yerakansan deymiz. Er xotin deganda, men akalarimizga maslahatim bor. Mana shu uyda telefon ishlatsanglar, yangam bilan bir xil telefon ishlatmanglar. Qo'lga tushib qolishlaringiz mumkin. Yangamniki iPhone bo'lsa, sizniki Samsung bo'lsin, sizniki Samsung bo'lsa, yangamniki boshqa bo'lsin, xullas kalom. Bir akamiz yarim kechasi uyga kelsa, xotinlari kutyapti. Ha? Xo'jayin, qaydan kelyaptilar? Soat 3 ta. Sen xotin bilyard o'ynab kelyapman, bilyard. Soat 3 ta ya? Ha, u sharikni teshga tushish yomon qiyin bo'ldi xotin. O'ting, yoting. Divanga kelib yotaman desa, telefonga SMS kelib qopti. Shuni olibdi, vannaga kirib ketdi. SMS to'qibdi, jonim, asalim, ketib qolganingiz yomon bo'ldi-da, keling yana davom ettiraylik degan SMS kelibdi. Bu javob yozibdi, jonim, asalim, men ham sizni yaxshi ko'raman, faqat bugun emas, ertaga davom ettiramiz deb SMSni jo'natdi, vannadan chiqib ketsa, xotinlar chiqib qopti. Ha? Boyvuchcha, qayerdan kelyapsiz? Vannadan. Nima qilib kelyapsiz? Qo'limni yuvib kelyapman. Ammani telefonimni nima olib kirdingiz debdi. Ana keyin oilada janjal mojaro boshlanib qoladi. Shu uchun urush janjal bo'lmasin, ko'payish bo'lsin, tug'ilish bo'lsin. Tug'ruqxonani oldiga bir yigit kelibdi. Ikkinchi tajga qarab, xotin, xotin. Sa xotinlar yig'lab chiqibdi. Nima bo'ldi xotinjon farzandimiz? Tabriklasam bo'ladimi, o'g'ilmi, qizmi, pomidormi, bodringmi xotin? Sa xotinlar yuravering. O'sha xoram o'lgirdi ichib, sovuqligingizni oshirib, uchinchisi ham qiz bo'ldi. Mayli xotin, men qizni yaxshi ko'raman. Xafa emasman sendan, damingni olaver, keyin telefon qilaman. Ayo, gudok tashayman, o'zing qaytib chiqasan xotin, xo'p? Yana bir yigit kelibdi, Shohroq yigit ekan u ham. Ikkinchi tajga qarab, xotin, xotin. Sa xotini chiqib, ha debdi. Sekira xotin, tuqqan xotin ham shunaqa baqiradimi? Nima bo'ldi farzandimiz? O'g'ilmi, qizmi, pomidormi, bodringmi xotin? Sa xotinlar salat bo'ldi, salat. Ha, bir o'g'il, bir qiz bo'libdi-ra. Tabriklayman xotin, damingni oling, o'zim telefon qilaman. Otaxon kelib qolib tug'ruqxona oldiga. Ikkinchi tajga qarab, kampir! Va kampir! Kampirlar chiqib, ha, boboy. Nima bo'ldi kampir? Sa xavotirman, qornim dam bo'lgan ekan, boboy. Ne var? Yana bitta svejisi. 80ga kirgan otaxon telefonda kino ko'rayotganmish. Sa nevarasi kelib qopti. A, buva, nima ko'ryapsiz? Sa tarixiy kino ko'ryapman, tarixiy kino. Nevarasi bunday qarasa, bu tarixiy kino emas ekan. U ma'naviy buzuq kino ekan. Ha, buva, sho'xligingiz qolmabdi-da. Tarixiy kino emas bu. Haligindaqa kino yo'q, buva. Sa bolam, bu san uchun haligindaqa kino. Man uchun juda tarixiy kino bo'libdi. Biz otaxonga qarsak chop qo'ysanglar. Boltavo, yaxshi qo'shiqlar bo'ldi. Konsertni davom ettiramiz. Zo'r qo'shiqlar bo'lyapti, zo'r konsert bo'lyapti. Azart konsert bo'lyapti. Samarqandcha konsert bo'lyapti. Shunday. Deb aytsam ham adashmayman. Sababi Samarqandni zo'r yigiti. Samarqandni sho'x yigiti. Samarqandcha ashulalarni me'yorida. Ha. Joyiga qo'yib aytadigan yigit. Haligi men konsertda ishlatdik shu bilan, shu bilan shu yigitni qo'shig'ini maza qilib to'ylarda o'ynayman, konsertlarda. Dilam bazam bobo. Ey jonam bazam bobo. Ey jumon jumon bobo. Ey lardon lardon bobo. Yak budas yak na budas yak bobo kayfi budas. Yak budas yak na budas yak bobo kayfi budas. Ey dilam bazam bobo. Jonam bazam bobo. Ey lardon lardon bobo. Ey jumon jumon bobo. Sanatjon Jalilov. Qarsaklar bo'lsin. Hamda Sanjarbek Abduvohida. Yaxshilab qarsak chop qo'yinglar. Eng uzoq umr ko'rgan, eng uzoq davr surgan,
eng ulug' ustozlarning martabalariga erishish kelajakda shu san'atkor samarqandlik yigitlarga nasib qilsin deganlar bizning nomimizda bitta chiroyli qarsak chop qo'yingizlar. Rahmat. Marhamat Oybekjon. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'linglar. Qahqaha guruhiga chiroyli qarsaklar. Mana hozir chetda turib bir narsani eshitib, mana ayollarimizga hazil bo'ldi. Onaxonlarimizga hazil bo'ldi. Hazil bo'lyapti, lekin men shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Ona degan nom bo'lganda yuraklar boshqacha qalqiydi. Azizlar, agar hayotdan ma'no qidirmoqchi bo'lsangiz, agar hayotdan ma'no qidirmoqchi bo'lsangiz, ma'no so'zini teskarisiga o'qing. Onam. Onajonlarimiz oyoqlari ostida jannat bo'lishiga bashorat qilingan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam nomlaridan barcha onajonlarimizni umrlari uzoq bo'lsin. Ona. Onajon. Qaniydi. Qaniydi tabiat qo'lidan kelsa. Abadiy etolsa sening umringni. Rozman, onajon, iloji bo'lsa sizga qo'shib bersin mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati uchun sizga bor dunyoni bag'ishlasam kam. Poyinga tashlasam olam boyligin, qarzlarim uzilmay qolar shunda ham. Oralashib qolmish onajon sochlaringda oq. Ol mening sochlarim qoralarini, tishlaring tushibdi, xo'rsinma. Xo'rsinma biroq. Ol mening tishlarim saralarini. Toki borsiz onajon. Qalbimda g'urur. Ko'ksimni tog'ini oling onajon. Hamisha yaxshi kunlarda boshimda soyabon bo'ling onajon. Rasuli akramdan nurli hidoyat, onalar oyog'im ostida jannat. Onajonlarimiz vaqtimizga sog' bo'lishsin. Azizlar, Alloh onani shunday azoblarga, farzand tug'ayotganda ona 20 ta suyak sinishi bilan teng og'riqni his qilar ekan. Ona bu og'riqlarni farzandini qo'liga olib, yig'isini eshitganida butun og'riqlarini unutib, bolasidan yig'isini eshitib xursand bo'lar ekan. Mana shunaqangi og'riqlarga chidab, hayot mamot o'rtasida bizni dunyoga keltirgan onajonlarimizni umrlari uzoq bo'lsin. Onajon, siz borsiz orzular sig'ar yurakka. Qo'limni uzatsam yetar falakka, hayotim o'xshaydi shirin ertakka onajon. Onajon, borligingiz toju taxtimdir. Sizga farzand bo'lmoq oliy baxtimdir. Bugun sahnada turib onajonlarning niyatini ushaltirgan San'atbek Jalilov, Sanjar Abduvohidovlar xuddi mana shunaqangi jannat oyog'ini ostida bo'lgan onalarning farzandi. Chiroyli qarsaklar mana shu insonlarimizga bo'lsin. Oh,
onajonim izlaringiz ko'zga surtsam maylimi onajonim izlaringiz ko'zga surtsam maylimi yoningizda erkalab jilva qilsam maylimi yoningizda erkalanib jilva qilsam maylimi katta bo'lgan beshigimni tillo qilsam maylimi oydan tulgan yuzingga ming termulsam maylimi katta bo'lgan beshigimni tillo qilsam maylimi oydan tulgan yuzingga ming termulsam maylimi Oydayin qizlar yaratding dov yurak o'g'lonlar Guldayin qizlar yaratding dov yurak o'g'lonlar Tun qaradir sochlaringga tushmasin hech oqlar Boshligim ta'zimda durman onajonim siz uchun Bir umr nomingizni kuylar sanjar jon siz uchun Boshligim ta'zimda durman onajonim siz uchun Bir umr nomingizni kuylar o'g'lingiz siz uchun onajonim izlaringiz ko'zga surtsam maylimi onajonim izlaringiz ko'zga surtsam maylimi yoningizda erkalab jilva qilsam maylimi yoningizda erkalab jilva qilsam maylimi katta bo'lgan beshigimni tillo qilsam maylimi oydan tulgan yuzingga ming termulsam maylimi katta bo'lgan beshigimni tillo qilsam maylimi oydan tulgan yuzingga ming termulsam maylimi yoningizda erkalanib jilva qilsam maylimi yoningizda erkalab jilva qilsam maylimi rahmat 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 do'stimiz Ravshanjon shogirdimiz Merojon rahmat pastga tushib olay xush kelibsizlar zerikmayapsizlarmi xush kelibsizlar rahmat rahmat xush kelibsizlar rahmat
Ana katta onam. Ana shu inson meni katta qilgan. Rahmat, rahmat. Mana hayajonim. Hayajondan ko'nglim to'layapti. Endi ona shunday mehribon insonki, shu xato qilib qo'ysam agar dadamdan yashirib meni qo'llaydigan ana shu ona. Rahmat. Xush kelibsizlar deymiz. Barchangiz xush kelibsizlar. Ana endi yana bir qo'shig'imiz bor. Bu qo'shiq o'tgangi konsertimga ham aytgandim, hozir aytmasam bo'lmaydi bu qo'shiqni. Onajonlar o'ynasin degan qo'shig'im. Barcha onajonlarimizni, barcha onajonlarimizni davraga taklif etamiz. Bugun konsertda bo'lish kerak. Onam bor baxtim butun. Onam bor baxtim butun. Onam bor taxtim butun. Xasta bo'lsam jonga darmon. Xasta bo'lsam jonga darmon. Onajonlar o'ynasin davralarni to'ldirib. Davralarni to'ldirib onajonlar o'ynasin kelinlarni kuldirib. Onajonlar o'ynasin. Onajonim o'ynasin, kelinlarni kuldirib, onajonim o'ynasin, kelinlarni kuldirib.
kuldirib ona jonim o'ynasin kelinlarni kuldirib ona jonim o'ynasin ona jonlarimiz uchun bitta guldiroz qarsak rahmat sog' bo'linglar hammamizni ona jonlarimiz yuzga kirib yurisizlar rahmat rahmat ishlibsizlar rahmat Yana bir yangi qo'shig'imiz televiziya orqali ketyapti, Balolazor degan. O'shani sizlarga o'qib beramiz. Raqsida uzunni jiyanim. Maylam basharob bino boshad doim. Gusha banayu gusham banayu rubo boshad doim gar ku zagaron gar ku zagaron xoki maro kuzakunan on ku آن کوزه بورن شراب باشد دایم بلال زارم ساقی می بیار برگون و همه جام در پسیلی بخار یارونه بلال زارم ساقی می بیار برگون و همه جام در پسیلی بخار یارونه We'll be right back.
Rahmat. Yes, salomat bo'linglar. Rahmat, rahmat. Sanjar Abduvohidov. Mana asarlarim, qizlarim. Salomat bo'linglar. Hali gullarga navbat bor-da yana. Gullarga shoshmaymiz. Rahmat. Rahmat, rahmat e'tibor shiraman. Voy Toykajon, shogirdimiz. Bizning kliplarimizda ko'p chiqqan. Toykajon, rahmat. Rahmat, sog' bo'linglar. Sanjarbek Abduvohidov. Azizlar, e'tibor shiraman. Bir narsani ta'kidlab o'tamiz, bugun mana shu ijro etilayotgan barcha qo'shiqlar jonli ijroda bo'lyapti, fonogrammadan umuman foydalanish bo'lmayapti, o'zingiz ko'rib turibsiz. Shuning uchun san'atkorlarimiz o'zlari ta'kidlab o'tishdi, kamchiliklariga uzr so'raymiz deyishdi. Hozir esa keshamizda keskin burilish, Samarqandda ajoyib yangilik, birinchi marta bunaqasi. Haqiqatda ajoyib surprizsa bo'ladigan narsa. Oldinlari Imkon Show mana bu Mo'jiza amfiteatriga qadam ranjida qilgan. Mana hozir esa duel ko'rsatuvi Samarqandda kutib oling ahror qo'shmada. Ha-ha! Men xuddi o'sha yer yuzida qolmasin og'zim yetmagan go'sha. Ismim Yerujon Abuchaqmoq, niyatim qalbingizda muhabbat o'tini yoqmoq, niyatiga keldim. Mana kutib oling siz yana. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizga mehrli ko'zlarini tashlab, katta bir yaxshilikni ko'zlab, o'tirgan, turgan, xullas bilan yuzlashib turgan, qalblari mehrdan yaraqlagan, yuzlari samiyatdan chanqalagan qadrli muxlislar. Duel ko'rsatuv Samarqandda!
Ya aman bolile, aman bolile, sağ bolile, salamat bolile. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Aman bo'lsizlar. Sizlar bilan birgalikda o'zim ham yayrab yashinam. Mana shu ikki san'atkorimizni jonli ijrolarda yayrab yashab turibman. Endi men bekordan bekor bu yerga kelganim yo'q. Men bugun mana shu ikkala san'atkorning bittasini tanlab Toshkentga duel ko'rsatuviga taklif qilishim kerak. Men bugun demak sizlar kabi ularni tekshirgani, san'atiga bir baho bergani, aniqlagani tashlab yurgan. Bunda sizlar menga yordam berasizlar. Xo'p, demak avvalambor aziz muxlislarimizga o'zimizning eng samimiy niyatlarimizni bildiramiz. Ayniqsa mana yoshi ulug' onajonlarimizga mana ozgina harorat issiq bo'lishiga qaramasdan shuncha paytdan beri sabr qilib o'tiribsiz. Sizlarga alohida rahmat. Mana shu yoshi ulug' muxlislarga alohida qarsak chalib qo'yilik yoshlar. Yoshi ulug' muxlislarimizga to'g'ri deb o'tirishdi mana. Umrlari uzoq bo'lsin. Rahmat, rahmat. Onajon siz yaxshimisiz? Sog'-salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Mana shu onam mani og'zimga boshqacha qarab turibdilar, mana shunday qarab turibdilar. Bu juvarmay nafas olamiki yo'miga gapirayotgan paytda. Onajon nafas olaman, nafas olaman. Tirichilik qursin, tirichilik. Bo'rni oyog'i boqadi, boksyorni qo'li boqadi, biz tilimiz aylanmasa ahvol chatoq. Tirichilik yurmay qoladi. Boringizga shukr, rahmat, rahmat. Hazil qilaman onajon, hazil qilaman. O'zi Samarqandni juda ham yaxshi ko'ramiz. Samarqand haqiqatan ham O'zbekistonning yuragi. Mana shu sahnada ham ne san'atkorlar yetishib chiqqan, mana shu teatrda bo'ladi deganiga odam hayajonlanib ketdi. Men ham bir o'zgacha zavq bilan kelyapman. Lekin nima deydi? Muxlislar boshqachada, juda samimiy, haligi borni bor, yo'g'ini yo'q deydigan san'atkorlar. Demak, mana shu san'at sahnasiga chiqib, o'zlarini bir ijrolarini namoyish etadi. Muxlislar ham ana o'shanga baho berishadi. Xo'p, demak, vaqtni o'tkazmaymiz. Ruxsat bersanglar, xonimlar, janoblar, kechamiz muxlislari, qo'shiq shinavandalari. Ana endi men sahnaga bugungi duel kechasini asosiy qahramonlarini taklif qilmoqchiman. Demak, birinchi ishtirokchimiz bilan tanishing. Birinchi ishtirokchimiz, demak, sahnada siz ko'rgan, qo'shiqlarni tinglagan ajoyib san'atkorlarimiz. San'at Jalilovga olqishlar bo'lsin! San'at bey muxlislarim. Qarshi chalamiz. Mana San'at bey. Salom bermaga yaqinroq keling, yaqinroq keling, yaqinroq keling. Kayfiyatingiz yaxshimi? Men ataylab 2-chi, 3-chi bo'limlarga qo'ydim. Ovoz sal yurvasin dedim. Bugun imtihon. Tayyorsiz-a? Tayyorman. Ijro bo'ladi? Bo'ladi. Bo'ladi, bo'ldi. Bo'lmasam ikkita shartini amalga oshiramiz, xudo xolasa bugun. Demak, San'atbekni muxlislari yana bitta qarsak chalib qo'yasizlar ularga ham. Ana endi ularni raqiblari, siz sevgan, siz bilgan, siz yaxshi ko'rgan Sanjar Begam Vohida! Olqishlab qo'yamiz, olqishlab qo'yamiz, chiroyli qarshilar bilan. Olqishlab qo'yamiz. Aman bo'linglar, aman bo'linglar, aman bo'linglar. Kelinglar, kelinglar, menga yaqinroq kelinglar, yaqinroq kelinglar. Endi nima deydi, vaqtimiz kam bo'lgani uchun men haligi qasamni alohida alohida ichirmayman. Obshiy qasam ichamiz mana shu yerda o'zida. Agar mana shu qasamni turmasanglar, aytib qasam urib ketadi, aytib qo'yay. Brekda san'atkorlar jonli kuylayman deb, keyin to'yga borib fonogramma aytganiga mashinada avariya bo'lib ketdi, aytib qo'yay. Qasam ichish juda apasli. O'shaning uchun o'ylab qasam ichinglar. Bu qasamni ichsam, kim bu qasamga amal qila olamanmi yoki yo'qmi deb. Lekin men yaxshi bilaman, sizlarni ham ikkala o'yinglarni ham imkoniyatingizni bilaman. Haqiqatan ham imkoniyatingiz yomon emas. Men hozir turib sahnada eshitib o'zim uchun qayta sizlarni kashf qildim. Haqiqatan ham, haqiqatan ham nima deydi? Bir xillar jonli aytaman deydi-yu, deb aytishni ham jonli deb hisoblaydi, lekin bu yerda haqiqiy san'at ustalari turishdi. O'shaning uchun tayyor bo'lsanglar, o'ng qo'linglarni ko'taringlar, meni orqamdan qaytaringlar. Demak, biz Samarqand farzandlarim. Biz Samarqand farzandlari. Samarqand xalqi oldidan. Samarqand xalqi oldidan. Duel oldidan. Duel oldidan. So'z beramizki. So'z beramizki. Halol bo'lamiz. Halol bo'lamiz. Asabiylashmaymiz. Asabiylashmaymiz. Bir-birimiz bilan mushlashmaymiz. Bir-birimizdan mushlashmaymiz. Faqat jonli qo'shiq aytamiz. Faqat jonli ijroda qo'shiq aytamiz. Qarsangizlar bo'lsin. Rahmat, rahmat. Qabul qildim. Ana endi marhamat, siz demak sahnani u tomoniga, siz sahnani bu tomoniga. Men demak boshlovchining minbardan joy olaman. Vazifa juda ham oddiy. Hozir bitta qo'shiq tanlaymiz. Ana shu qo'shiqni siz to'r qator aytasiz, to'xtatasiz. Sozandalar eshitdinglarmi? Hopiz to'r qator aytgandan keyin to'xtatamiz. Keyin sizga o'tamiz. Keyin avjiga kelganda avjini siz aytib berasiz, keyin siz avjini takrorlaysiz. Xalq oldida hammasi halol bo'ladi, pok bo'ladi, ona sutidek. Kim g'olib bo'lsa, duel ko'rsatuviga Zo'r TV kanaliga taklif qilinadi. Kelishdikmi? Kelishdik. Muxlislar tayyormi? Sizlarni qarsagilar bilan aniqlaymiz. Qo'shiq aytgandan keyin sizlarni kimga kuchli qarsak chalsanglar, ana shu san'atkor duelga boradi. Sozandalar tayyormisizlar? Xo'p, qaysi qo'shiqni aytamiz? Qaysi qo'shiq? Bizlarga gimn bo'lgan Samarqand ushog'ini aytsak mayli. Voxey! Bizlarning gimnimiz bu. Albatta, albatta. Samarqand zaminida turib Samarqand ushog'ini aytmasak bo'lmaydi. Kim boshlab beradi? Kimdan boshlaymiz? Kim? Kim?
kim, kim, kim. Bo'ldi, bu buni qilamiz. 10 ga saraymiz. Kim 10 chiqsa, ana shu odam boshlab beradi birinchi yo'l. Xafa bo'lish yo'q, boshladik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 yarim 10. Qutuldim deb xursand bo'lyapti, siz boshlab berasiz birinchi. Tayyormisiz? Demak, tayyor bo'lsanglar, birinchi shartimiz boshlaymiz. 1 2 3 بیاوکی زولفی که جول چشمی سور مساو اینجاوز نگاهی گرم و اداو ای دل رباوی جاوستای آو یارت منای آو Olqishlar, chiroyli qarsanglar Sanatbek ham. Qalay, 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 qalay. Sajaraga hammasi normallimi, joyidami? Yaxshi. Rangingiz shu to'qarib ketganga o'xshayapti-da. Hammasi yaxshimi? Tayyormisiz? Sindiramizmi? Bo'ldi. Balaroq aytamiz. Qani, qani. Sozandalar tayyor bo'lsanglar. 1 2 3 Biyo kizul fika ju. Biyo kizul fika ju. چشم سور مساوین جاوسا یارا نگاهی گرم و اداو ای دل رباوین جاوسا Sanatbek, ahval chatoq, ahval chatoq. Varaq varaq degan joyni eshitdingizmi? Juda qiyinda o'sha joyni olish. Uyda mana o'zim bir aytib ko'raman deb varaq varaq deb qusib yuborishim kosgina qoldi. Juda pastli o'sha joyda olamiz. O'sha joyda olamiz. Tayyormisiz? Kitob. Varaq, varaq, jistam Khati tu di damo Guftam kimu dao Inja Oferin, oferin, oferin. Ko'ryapsizmi? Jahli chiqdi, sezdingizmi? Avjini balaroq olyapti. Endi navbat sizga. Yana tepara chiqamiz, harakat qilamiz. Tayyormisiz? Ketdik. Just so-
oxirgi imkoniyat. Oxirgi imkoniyat. Navbat sizga, navbat sizga. Qani, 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 qani. Qo'qti husni agar dedi baroyi xudo. Yo'ki zibin sav amchiman g'aloy jawsa. Ofarin, ofarin, tasanna, tasanna. Ochig'ini aytaman, ochig'ini aytaman. Hozir ajratish iloji yo'q. Kimdadir haligi pastki, niskiy ovozlar zo'r, kimdadir высокий ovozlar ko'p. Ana endi haqiqiy ovoz eshitsan, musiqa chalinmaydi. Biz muzika aytamiz. Xolagan ashulingizni ayting. Bir xil bo'lish shart emas. Siz ham xolagan narsangizni aytsa bo'ladi. Faqat ovoz o'zi, vokal. Kim boshlab beradi? Kim? Kim? Endi siz boshlab berasiz. Endi siz boshlab berasiz. Endi bu boshlab. Vokal, musiqasiz, sof ovozini eshitamiz. Sanjar Abduvohid bo'sha beradi. Qani marhamat. Xolagan, xolasiz arabcha ayting, xolasi italyancha ayting. Farqi yo'q. Sof ovoz. Ketdik. Qoshiyo sen mudin. Ko'zi qaro. Ma har birining yor dardu balo sinmudin. Bravo! Olqishlar qo'yamiz. Sanatbek navbat sizga. Bo'sh kelish yo'q. Muxlislaringiz o'tiribdi bu yerda. Ashaddiylar o'tiribdi. Bosing. Dunyo O'zbekim san'atini qadrini dunyo bilar O'zbekim san'atini qadrini Farg'onaning dardini Xorazmning lazgisi Kim zavqini tortmagan chalinganda dard bilan Samarqandu Buxoro usullaring zardini Kim zavqini bilmagan chalinganda dard bilan Samarqandu Buxoro usullaring zarbini qoyil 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 ana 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 ko'ryapsizlarmi oxirgi o'qda asrab turgan ekanlar bosib yubordilar dang'iladi atvet qilmasak bo'lmaydi ahvol chatoq atvet qilmasak bo'lmaydi nima aytamiz nima aytamiz ketdik ketdik yana bitta jonli narsa qani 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 eslang eslang nima bor nima bor Ikkovingizlarning ham o'ziga xosligi bor. Muxlislar mazza qilyapti o'rtada muxlislar. Siz yaqinlashib kelyapsiz, mushlashmoqchisiz kelyapsiz. O'rgatmoqchi. O'rgatmoqchimisiz? Bizlar maqsad do'stlik. Do'stlik, do'stlik. Oldin olib qo'yishini qaranglar, do'stlik, do'stlik. Jim turinglar, jim turinglar. Farqi yo'q, tojikcha bo'lsa ham bo'laveradi, mazza qilardik. Ketdik. Agar on turki shirozi Agar on turki shirozi Bada zora dili mora Baholin duyash maqsham Samarqandu Buxoro Bravo! Bravo! Ofarin, ofarin, ofarin. Juda og'ir ahvolda qoldim. Juda og'ir ahvolda. Buni qo'shiq aytsa, buyog'imdan chumol yurib ketyapti, buyoqqa qarab.
Bunisi ashula etsa vobshe kalta kelsa yugurib ketyapti bu odam vobshe. Umuman dahshat. Men bitta qarorga keldim. Bugun Sanjar yutgani yo'q. Bugun San'at yutgani yo'q. Bugun Samarqand yutdi bugun. Samarqand. Men ochig'ini aytaman, har ikkalangizni ham duel ko'rsatuvga taklif qilaman. Men shuna qarorga keldim. Shu paytgacha olib chiqib yurgan xopizlarni sizlarni oldida ip yesha olmas ekan. Ochig'ini aytaman. Juda ko'p san'atkorlar chiqishdi, lekin bunaqa dard, bunaqa yurak, bunaqa ijro hamma san'atkorda ham bo'lmaydi. Qo'linglar bo'sh bo'lsa, mana shu ikki san'atkorimiz olqishlab qo'yaylik chiroyli qarshilar bilan. Nasib bo'lsa tez kunlarda, tez oylarda duel ko'rsatuvida Saratbek hamda, demak, mana shu ajoyib san'atkorimiz Sanjarbek Abduvohidovni birgalikda ko'ramiz, xudo xolasa. Samarqand, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Konsertimiz davom etadi. Dunyo bag'ridagi cheksiz nigohlar, mehrga intilgan intizor ko'zlar. Bu ko'zlarga ziyo bergan ota-ona qilgan duolar. Inson bu olamni ko'rgani zamon ota-onalarning mehru shaffofi ila asl odamiylikka yetkovsi muqarrardir. Ona yuzdagi munisalik, fayziyoblik naqadar ajib. Ana shu munisalarni ardoqlagan zot farzandiga esa ming olam davlatiyu savlati bo'la olgan bu otadir. Ota uning qo'llarida tog'lar qudrati, matonati farzand quvvati, ularning duosini olishdek muqaddas tuyg'uni yaratganning o'zi barchamizga nasib aylasin. Biroq gohida ularga bo'lgan ehtirom, hurmatni yodimizdan ko'targanimiz yuraklarni tirnaydi, afsus. Ul zotning bir umrlik kamolimiz yo'lidagi ming azoblari buning evaziga faqatgina qo'llari asoga suyangan damda yonlarida omon bo'lsak bas. Ey ahli farzand, ey ahli zamin, ota panohida bormiz barchamiz. O'sha panohimiz ketganda bizdan hayot so'qmoqda kulmiz hammamiz. Xayollarda biz kutgan Xizrning o'zi bir umr yonimizda. Ota, bizlar uchun Xizrning o'zi emasmi aslida? Ularning roziligi, hayot, umr, Alloh farzlarining eng ulug'idir. Hammamiz ham kimgadir farzand. Lek xayollar o'zgalarga band. Hech kimmasan urunma harchand. Mehribon otalar qilmasa duo. O'ylamagin hayot qo'lda deb. Orzularing bo'ladi sarob, do'st ketadi mag'rur boshing yeb. Mehribon otalar qilmasa duo. Shayton girdobiga o'raydi. Yo'lda oddiy qush ham cho'qiydi. Alloh savobingni so'raydi. Mehribon otalar qilmasa duo. Ey inson ortingda nelar bor? Davlatingga bermagin baho, qilgan 100 yil toating bekor. Mehribon otalar qilmasa duo. Qalbimizga bir kalima so'z. Abadiylik sari muhrlansin ilohim. Axir aytishadi-yu, ota rozi, xudo rozi. Mm-hmm.
jon sizdan yaqin olamda kim bordur miga tarbiyangiz kim bir kitob unga baxt yordur miga otajon yaqin olamda kim bordur menga tarbiyangiz bir kitob unga bad yordur menga جانم اول تبرک نام اینگزنی هر کنی قیگه بلمای تلگه سم بلمده کار دور میگه میل چون ازگو ایرولسز باسکن زنگیز دایما نیمه شکت چی تینگیزه منگو غم خاردود میگم نیمه شکت چی تینگیزه منگو غم خاردود میگم جانم رحمت ایتب سزگل ارزوان آتا جانم رحمت ایتب سزگل یکش فرزن بلده دسه ایل چل کفایت در یخش فرزن بوده دسل چل کفایت در میگن آتا جان سیزدن یقن یک تا پدرم بکرسن شما درم مال تربیه که گم کس رحمت پدر مادرم
ammo tomba rahmat ayajon bo'man rahmat Otajon sizdan yaqin olamda kim bordur menga tarbiyangiz ming bir kitob unga baxt yordur menga tarbiyangiz ming bir kitob ki unga baxt rahmat yordur menga unga baxt yordur menga rahmat unga baxt yordur menga rahmat man imroz yaxti hayajon bor peshim padar modaram bor ta'zim mukunam rahmat شمام بیم رحمت آنه جان اما تون با رحمت امک جان رحمت اما تون با او جانه سلامت باشتم سروده شیخ اما که دام مکنه من قرسکا شیزا جان تره خلوف اکی نغزم باچام باچام رحمت پدر مادرم ها همه وقت ساغ و سلامت سری محمد دعای گوشه کردن رحمت اما تو دام میکنیم سرودشون بچه لبی خندانم من مرچه میانم بچه لبی خندانم من مرچه میانم که دردم گه درمانم که دردم گه درمانم انار جان اناره انار جان Yeah.
جانم بیا قیارم نشینیم جانم نشینیم جانم نشینیم یه Afrosiyob raqs dastalari rahmat qadam surdam mehmonim xalq kadi zal kadi qadam surdam oya qadam surda qadamash qadamash map map
اول جان درسه اساس اوین شما سوان کش با مراد جان دانشان چسبان چسبان یک انفلش این زفر جان رنج یکش دوخری ما الکتریک فنوخ جان سیوه تکستا نتر زان اوستا قلان نشمیدی غشتا چیند کار شبید بکن خجش ولین تیم کانی وی خدور او گی اوستا اوستا جان اوستا هر زمان کن که ایستا اگر باشی تو اوستا نتانی اوستا نیستا ما بختی تو گو بوجه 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 بیا توی میکنیم توی خیلی میکنیم با کجا میکنیم رای میبینیم ای سمرقند شرش با رسترن و قدش با شباده یو توی چی بیگ رئیس بابای اومدینه سنگ سر و سمرقند تیمور شاه و مراقل باب شمال و رگیستان احمد گرم رستنن و بیرحمه شما در مرحمه خون شخی جان اشله خون اشله سمرقند چه بیخون درو بشق انچه بیخون اشله سمرقند چه بیخون خون شخی جان اشله خونم اشله سمرقند چه خونم درو بشق انچه خونم اشله سمرقند چه خونم تو شویر عظیم جان بسته کاره جمشه جان دایره ازت فیدیه جان هرگن چی ما قبل جان سیل چی ما جوره جان من تجش من غینه جان ای تقرد کر ازر دشت به سرود خونن سنه جان چکور چکور نفس کده موز میخونن شموز جان اشله شب نویستیم خزمت بکم اغبستیم توی را سرگدن گیره خزمتش با مونم ای خندون لب
ای مرچه میان بیا دل بری جان شدی زمان آفت جان مطلب تون بیری کمان ددش بجان کنچه دهان سر ویرمو لزان لزان جمان جمان مرچه میان خندان لما آرام جان بستنده ها شدی زبان بیا میمانت شوام من چشمی سیاه داری قربانت شوام من خانه کجا داری میمانت شوام من خل دارد خلیلی دل دارد خلیلی خل دارد خلیلی خمار دارد خلیلی خل دارد خلیلی دل دارد خلیلی خل دارد خلیلی خمار دارد خلیلی خل دارد خلیلی دل دارد خلیلی خل دارد خلیلی دل دارد خلیلی دل دارد خلیلی خل دارد خلیلی خمار دارد خلیلی خل دارد خلیلی دل دارد خلیلی خل دارد خلیلی خمار دارد خلیلی
o'z qadrimday yig'lab Rahmat, zirkayapsizlarmi? Rahmat, rahmat, sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat. Ha, qani yakjoya. Suridan shu. لبی جوچن شم آبی بینوشم صدای نازنین آمد بگوشم لبی جوچن شم لبی جوچن شم آبی بینوشم صدای نازنین آمد بگوشم Turismo.
بگذارم شب. یار آمد و یار آمد، یارم لبی با مومد، یک دو ستلب کردم چشمش به گریان آمد. مرد جانانه ی نقصی من، بادامی تو مغزی من، بادامم تو مغز دارد تو یارکی نقصی من. چشم میشو عشقینگز تا اوندو من دیوانه بولدو همو گشته نگاه همو همون حلایه همو جان لو بجانه بیا تو مهربانه باغی بهاری انبری مانیو لیلی نخور سربری مانیو یک دونه خالی گوخری مانیو سی دل برای چیل بگری مانیو یک دونه خالی گوخری مانیو سی دل برای چیل بگری مانیو آرز شمسی قمری مانیو سی دل برای چیل بگری سنجر جان عبدواحیدوف سند جان جلیلوف قرسکلریس رحمت رحمت حمد آیبک تاخیروف رحمت سا بولیلر رحمت سلامت بولسلر کتمی تورسلر گلاملی رال آیبک جان رحمت سلامت بولین رحمت منصور جان عزیزلر یقارده تکته بودتیک بگنگی کنسرت ایجادی گروخ جدیم کتته بر منصور جان ایجادی گروخ توپلنگن san'atga birma-bir hozir mana shu san'atkorni san'atkor qilgan albatta sozandalari bo'ladi. Bir-bir sozandalarimizni tanishtirib o'tsa qolaversa bugungi mana shu konsert tashkilotchilari o'z minnatdorchiligimizni bildirsakdan undan keyin final qo'shiq bilan kechamizga yakun yasasak. Men sizlarga navbat berishdan oldin chiroq va mana shu ko'rib turgan katta monitorni o'rnatgan va eng yaqinda yordam bergan Show Technics kompaniyasi va Bayram Media guruhi yigitlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz hamda bugungi kechani tasvirga olish jarayonlarida faol ishtirok etgan Suhro Films operator yigitlariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Raqslarni sahnalashtirgan Afrosiyob raqs ansambliga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Marhamat, ana endi sozandalarimizni tanishtirib o'tasiz. Mohamba attagi dil yordamkagi muzikant tomonidan baray hamino baray mohon naboshadan baray hamino قرسه کم اکرک باشدم شاهروخ جان ارگم با شاهروخ جان گیتره با هم در روباب با اود با اکی نغزم و خرشه جان نمانف قرسه گو من جان و جگرم من دلم برادرم شهباز جان جلیلم و یک موسیقانتی اکی نغزمو کلاویش با خوبیلک اکیمو من این دایره شوی زبردست رو بینتان چخیل توی مون به دایره نمو گذارد فریدون جان خرسکاتون مهنتای خودشون آیا نکگی برای مونم این دوستان فریدون جان و یک دایره چی اکی نغزمو عزیز جان عزیز جون بخرسگان اکه ما هم کسبه ما
هم کارخانه ما مولود جون بهم خرسک رحمت مولود اکا و یک اوکی نغزه ما اکوستیک گیتاره با فریدون جون که ما مرحمت بچه جوروی نغزه ما پشت با بگ وکال با واقف جون جوروی ما مولانوف قبل جون اگم بردیف خرسکوی بقوات برابم با امیر جون برابم با امیر جون جمشه دیه امیر دیجا بیان و بگونگی کانسرتمزنی بعدی موسیقی رهبری جمشه جون سولیف شو دوستمز بار که بزن منشور کانسرتلرنو قویمز منشو جونلی جرودا کانسرت قویشمزی سببی منشو جمشه جون سولیفتن چکن فکر بگون کلدن کلگن چه یخشی میامون مه جوی کلده خطوی هم کلدیک ازور سرائمز نکن کلدن کلگن چه حرکت کلدیک شو جمشه جان سولیف بلن برگلیگ ده برای دوامه ده منشو بالالر بلن برگلیگ ده جانلی اجرا کویلش چون سیزلر چون بو مقصدمز بزر جانلی اجرانه مخلصلر کپایسن دیگه مقصد ده شو جانلی اجرانه کلدیک جمشه جان سولیف که کشلریز احمد میمانو برای شما کم اکک دیل شما رو یافتگی باشیم من خودمایم سنجر جان که بسیار خورسن حس میکنیم رحمت هم دگاه تون با موسیقی پیرادر ترکوی سور نیزدم بگون من هم من ریجان رحمت ازبیک نوگم عدل رحمت دوامی تمز سلامت ویلر مرخمت Bilmaganlar bu diyorni bilib qo'ysin Bu sagaga chorig'ini ilib qo'ysin Bilmaganlar bu diyorni bilib qo'ysin Bu sagaga chorig'ini ilib qo'ysin Vatan desa ming bor qulluq qilib qo'ysin Vatan desa ming bor qulluq qilib qo'ysin Kelajakka ildam qadam tashlanadi Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi Kelajakka ildam qadam tashlanadi Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi Yetti iqlim, yetti qit'a, yetti falak Mucizalar malikasi, yetti malak Yetti yilli yul emasdir bu kelajak Yetti yilli yul emasdir bu kelajak Kelajakka ildam qadam tashlanadi جنت گیون شل و تنده باشننده گلجک یا ایلدم خدم تشننده جنت گیون شل و تنده باشننده Yaratishgan charchamaydi mohir qullar charchamaydi erinmaydi quruq yo'llar Yaratishgan charchamaydi mohir qullar charchamaydi erinmaydi quruq yo'llar Yo'l chetida yashnab turar turfa gullar Yo'l chetida yashnab turar turfa gullar kelajakda
ildam qadam tashlanadi. Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi. Kelajakka ildam qadam tashlanadi. Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi. Kelajakka ildam qadam tashlanadi. Jannat ko'l shu vatandan boshlanadi. Rahmat! Deganlarimiz uchun rahmat! Sog' bo'linglar, rahmat! Xush kelibsizlar! Yanagi konsertlarda ko'rishguncha rahmat deb qolamiz! Kelajakda ildam qadam tashlanadi. Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi. Kelajakka ildam qadam tashlanadi. Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi. Kelajakka ildam qadam tashlanadi. Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi. Kelajakka ildam qadam tashlanadi. Jannatga yo'l shu vatandan boshlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bugungi konsert dasturimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi konsertlargacha omon bo'linglar deymiz. Thank you.
Lá, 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 lá